Abul Aliya Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuning shogirdi tobiinlardan Abul Aliya shunday deydi. Aytadilar, odamlarga shunday zamon keladi. Shunday paytlar keladi. Ularning qalblari Qur'ondan uzoqlashadi. Qalblari tahrub, xarob bo'ladi, buziladi. Qur'onni o'qiydida bir lazzat topa olmaydi. Aslo Qur'onni ochishlikka bo'lgan intilishni topa olmaydi. Va tabla kama tabla siyabuhum, ularni qalblari xuddi kiyimlari chirib borayotgandek chirib boradi. Va la yajiduna lahu halawa, qalblarida hech qanday Qur'on va na iymonning lazzatini, halovatini topa olmay qolishadi. Agarda amallarda sustkashlik qilib qo'yishsa, aytishadi, hammasi gapdon bo'lib ketgan. Hammasi ijtimoiy tarmoqlarda masalalarni xilini eshitib bo'lgan. Agarda amallarda sustkashlik qilib qo'yishsa, deyishadi, albatta Alloh kechirguvchi, rahimlidir degan oyatlarni o'qishadi. Va agarda kamchiliklarda nihoyatda bir g'uluvga ketib qolishsa, aytishadi, albatta Alloh shirk keltirilmoqligini kechirmaydi, undan boshqasini xohlaganlariga kechiradi-ku deb o'zlariga yo'l topa berishadi. Amruhum kulluhu qama, ularning ishlari hammasi ta'madan iborat. Ta'magir bo'lib qolishadi. Va ular bilan ta'ma bo'lishligi yetmagandek biron bir qo'rquv bo'lmaydi. Allohdan qo'rquv yo'q. Ular qalblari bo'ri, bo'rini qalblariga qo'zichoqni, qo'yni kiyimlarini kiyib olishgan bo'lishadi. Ularni ichidagi eng afzal odam gapdon odam. Gapga usta bo'lsa bo'ldi, o'yin zo'r odam. Tili bor deb qadimizda, tilli odam deb qo'yadi. Hammani ichida gapirib yuboradi deb qo'yamiz. Eng ularni ichidagi zo'r odam, hamma qo'rqib turadigan odam gapdoni bo'lib qoladi. Hamma uni hurmat qiladigan odam ham ularning ichida gapdon, al-mudahin, hamma narsaga yo'l topa oladigan odam eng usta bo'lib qoladi.